Abdulloh Zufor, asli ismi Zofir G'afforov, 1990-yili Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tavallud topgan. Qatibat al-Tahvid va al-Jihad guruhining sobiq sardori. Bugungi kunda hayot at-Tahrir al-Sham radikal oqimining qo'mondoni. Ijtimoiy tarmoqlarda videoblogerlik faoliyatini boshlashligi bilan ekstremizm tushunchasiga suyangan holda jihodga to'liqli oyatlarni tafsir qilib juda ham ko'plagan tinglovchilarni o'ziga muxlis qildi. Qo'shimcha Sodiq Samarqandiydan olgan diniy ta'limotini tarqatish maqsadida Misrdagi Mir Arab o'rta osiyolik o'zbek zamon yoshlarini izlab topib, salafiylik aqidasini ularni onglariga singdirib, jihatchi boyivik qilib tarbiyaladi. Zofir G'afforovning jihatchilar guruhini tuzish qobiliyatini turklar baholashdi. Misr davlatining ichki ishlar xodimlari va milliy xavfsizlik xodimlari hibsga olishib O'zbekiston Respublikasiga deport qilishdi. Lekin O'zbekistonga yetmay, Turkiya davlatida sirli holatda Istanbul shahrini o'ziga zaminipanoh qilib qoldi. Turkiyada salafiylik faoliyatini oddiy imom sifatida to'xtatmay faoliyat yurgizmoqda. Suriyada uning Daish qo'mondonlari bilan do'stlik rishtalari hanuz shungacha uzilmagan. Hatto Daish qo'mondonlari Zofir G'afforovning ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyatlaridan va uning salafiylik, vahobiylik tozog'iga tushirish xislatlariga juda ham alo baho berib kelishmoqda. Abdulloh Zufarning ma'ruzalaridan ko'plagan O'zbekiston va Janubiy Qozog'istonning Turkiston viloyati, Chimkent shahri va boshqa o'zbek zabon yoshlari hijrat va jihod degan tushunchalarni da'vat qilamiz deb hibsga olinib, qamoqxonalarda jazolarini o'tamoqda. O'zbekiston davlatining xodimlari tarafidan soxta imomni Abdulloh Zufarni xalqaroilik qidiruvga bergan. Abdulloh Zufarning ma'ruzalari yoki qo'l yozmalarini telefon, kompyuter, noutbuk va boshqa ijtimoiy tarmoqlarda tarqatish ichki ishlar tarafi bilan jinoyat javobgarligiga tortiladi.